uyatsız narsalarni bemalol qo'yish, uyatsiz narsalarni bemalol ko'rish degan darajaga yetib keldikmi biz? Agar shu darajaga yetib kelgan yigit chetda o'tirgan bo'lsangiz, yo bo'lsak, kim bo'lsangda, hali bu tugadi bu deydi, tugagan, tamom bo'lgan, pachaq bo'lgan odam biz bo'lamiz. Ko'zni ochinglar azizlar. Luqmon hakim aytadilarki, Alloh agar bir bandani xor qilishni xohlasa, fahsh ishlarni bemalol qilishni yo'lini ochib qo'yar ekan.